Bilmayman, esdan chiqarganman, xayolimda yo'q, umuman kelmayapti. U so'kayotibdi, man yig'layapman, alhamduni qidiryapman, ar-Rohmanir Rohimni qidiryapman-da. Bir amallab keltirdi Xudo tilimga bir Yosinni ikki mubinni o'qidimmi, yarim so'kishi og'zidan chiqdi, yarmi ichida qoldi, gup etib o'lib yubordi. Kama ta'ishuna tamutuna kama tamutuna tuhsharuna. Payg'ambar alayhisalom qandoq yashasang shundoq o'lasan degan. Qandoq o'lsang shundoq tirilasan degan. Ko'chalarda, choyxonalarda ichib o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Eshitmayapsizmi? Yo'llarda avariya bo'lib ichib o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Bir-birlarini pichoqlab o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Hammasini oqibati.